Bundan bir yıl oldun, xuddi mana shu yerda imtihon jarayonida agar qandaydir abituriyent xatoga yo'l qo'ysa yoki qoidani buzsa 5-7 yilgacha imtihondan chetlashtiriladi. Bu huquqiy normativ hujjat ishlab chiqilyapti deb aytgan edingiz. Bu qachondan amalga oshiriladi va 5-7 yil katta muddat emasmi? Bu narsa albatta bildirgi xuddi shu vaqtda matbuot anjumanidan man o'zim eslatganda bu bo'yicha o'sha Adliya vazirligiga hujjatlar taqdim etilgan edi. Bu narsa hozir to'xtadi chunki Adliya vazirligi tomonidan bu inson huquqlariga to'g'ri kelmaydi degan bir vajibdan bu to'xtatildi. Endi bu Adliya vazirligi bizni haqiqiy asosan huquq targ'ibot bo'yicha asosiy vazirlik. Biz ularga e'tiroz bildira olmaymiz hozir chunki lekin jahon tajribasi bu narsa mavjud deb man aytib o'tdim.